Yomon odamni belgisi tili yomon bo'ladi yomon odamni. Hoji bo'lsa ham, domla bo'lsa ham, qori bo'lsa ham, mulla bo'lsa ham, imom bo'lsa ham, eshon taqsir bo'lsa ham, kim bo'lsa ham tili yomon bo'ladi yomon odamni belgisi. Shunda o'zlaringni bilib olinglar. Bemalol so'kinyapsizmi, siz yomon odamsiz. Ilgarigini umradan kelgan bo'lsangiz, ikki pora Qur'on yodlagan bo'lsangiz ham tilingizdan yomon gap chiqyaptimi, biling, siz yomon odamsiz. Nimaga? Luqmon Hakimning gaplari borda. Til qalbni cho'michi deganlar. Qozonda bori cho'michga chiqadi. Achchig'i kelganda, nervi qo'ziganda yomon gap gapirib yuboryaptimi, uni qalbida bor shu gap. Bo'lmaganda chiqmas edi. Yotibdi o'sha gap. Achchig'i kelganda ham, har qanday holatda ham tiliga yomon gap kelmayaptimi, biling u qalbida yo'qdi u. Qozonda go'sht bo'lmasa cho'michga chiqmaydi u. Ming ko'ylagan bilan. Ming asabiga teging, yaxshi odamni tiliga yomon gap kelmaydi.